Siz kızımızga qanaqa va'dalar berasiz? Masalan, uylamoqchisiz shu qizga, chiroyli, hamma enaga ham yoqdi, hammaga yoqdi. Hozir siz ham oxirida ko'rasiz. Agar yoqib qolsa, nima va'dalar berasiz? Eng katta va'dam baxtli qilaman. Shunaqangi baxtli qilamanki, esdan chiqmaydi deding. Ana. Men jamshidagim bilekan-ku mana. Shunaqa baxtli qilaman, esdan chiqmaydigan qilib baxtli qilaman. Sigirlarni sog'diraman, ko'chalarni supurtiraman deng. U ham baxt.